Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilarimiz va Ustara kanali a'zolari. Mana yana bir yangi obyektimizga keldik. Qashqadaryo viloyati Kasbi tumani Ravot qishlog'ida. Ustalarimiz kecha kelib buni qo'parishlarini qilib ketishgan edi. Ha? Ha, olib keldik. Nasib bo'lsa mana ishga turkani boshladik, xudo xolasa. Mustafa Hormay charchamayapsizmi? Assalomu alaykum, zo'rmisiz? Va obunachilarim so'rashyapti, nima qilyaptilar usta, qanaqa ish bo'lyapti? Ishga ko'rish jarayoni. Shu haqida bir ma'lumot berib o'tsangiz. Ozroqgina. O'zi aytdingiz. Usta bu hozir vaqtlar yo'q ekan, o'zimiz aytib o'tamiz. Ishga turka bo'lyapti, mana mix urib, sim o'raldi. Qalin yegan bu 15 sm yeyapti. Atves tashlab jilkka tortildi. Daryolarni, do'g joylari chopishyapti hozir. Ustalarimiz. Mustafa Hormay charchamayapsizmi? Charchamay. Malasiz. Keladigan bayramlarimiz bilan. Rahmat, o'zingizni ham. Ustalarimiz nasib bo'lsa mana bugun 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni. Elim deb, yurtim deb ishlashyapti ular. Sizlarga ko'rsatib o'tamiz, qanday qalin holatda yeyiladiganini. Mana jilka atves tashlangan. Mana mixlarimiz qoqib sim o'ralgan. Mustahkamligini oshirish uchun avvalgi videolarimizda 1 yil yo 5 oy oldingi videolarimizga shunday ko'rsatib o'tganmiz. Urib sim o'ralganlarini. Eski uchastkadagi shu devorlari egriligi uchun to'g'irlab atvesga tashlab, nasib bo'lsa chiroyli holatda chiqarib beramiz. 350 ga bu yog'i 340 ekan. Diagonallarni ham olib bir xil qilib chiqaramiz. Bu yoq bilan orqa tomonni. Kimda qiziqtirgan taklif savollar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Azizlar, telefon raqamimiz o'sha. Mana shu ustamizga like bosing. Yegam yo, yashay. Kattokda ketdilar. Hammani topganiga Alloh o'z barakatlarini bersin. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Musofirda yurgan aka-ukalarimizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Oila barlariga eson omon qaytishsin. Sog' salomat bo'ling.